Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol, zolim padişah oldida turib haqni aytgan insonga beriladigan shahidlik, jangda shahid bo'lgan insonning darajatidan kattami yoki kichikmi dedilar. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, hozirgi kunda bir internet orqalik zolim podshohga murojaat qilinsa, ya'ni bir ovoz chiqarilsami yoki bir video chiqarilsami, keyin shu podshoh bu insonni o'ldirtirsa, bu ham yuqoridagi podshoh oldiga turib haqda aytganiga tushadimi debdilar. Bu aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlarida kelganidek, afzalu shuhada indalloh rajulun قام الى سلطان جائر فامره ونهاه فقتله. Alloh huzuridagi shahidlarning eng afzali zolim podshoh oldiga turib unga amr ma'ruf qilgan, nahiy munkar qilgan, u esa uni o'ldirgan. Ko'rib turibdiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni eng afzal shahid deganlar. Boshqa bir rivoyatda esa Hamza ibn Abdul Muttolib safidagi u kishi bilan birga bo'lgan shahidlardan deydilar. Shuning uchun ham jangda o'lgan insondan bu inson haqiqatda hadisi zohirga qarasak afzal. Lekin shunchaki jang bilan podshoh oldiga turishlik o'rtasini taqqoslasak afzal. Ya'ni gohida masalan bu podshoh oldida turgan insondan da amallari ko'p bo'lganligi uchun yoki shahodati qiyin bo'lib unga kelganligi uchun jangdagi bir inson taqvodorroq bo'lganligi uchun va aslida Alloh huzurida darajati buyukroq bo'lishi mumkin. Hozir bu taqqoslash shunaqa taqqoslashki, ikkita bir xil martabadagi inson bor masalan. Ikkita bir xil inson. O'sha insonlarda biri jangga borib qatl bo'ldi Alloh yo'lida, ikkinchisi esa zolim podshoh oldiga turib qatl bo'ldi. Ana shunda aytiladiki, mana bunisiniki buyukroq ikkinchisiniki deyiladi. Nega? Chunki birinchisining qo'lida suyanadigan sabablar bor. Masalan, inson jangda bo'lsa qo'lda qurol bo'ladi. Qurol insonga yaxshigina bir qo'pol qilib aytsak, do'q beradi. Va yana jangda insonlar atrofida yana insonlar bo'ladi, birodarlar bo'ladi. Ya'ni bir o'zi bo'lmaydi, o'shalar bilan shijoatlanadi. Bu bor narsa, ya'ni inson atrofidagilar bilan shijoatlanadi. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni jangda shijoatlantirganlar. Irmi, ot deganlar masalan. Ota-onam senga fido bo'lsin, ot deganlar. Shijoatlantirganlarda. Demak, inson atrofidagilar bilan ta'sir qiladi unga. Shuning uchun hattoki she'rlar, nashidalar aytishga ruxsat berilgan jangda shijoatlantiradi. Va shuning uchun ham aslida jangdan qochish kabira gunoh. Al-firor yawmuz-zahf. Eng katta 7 gunohning biri jangdan qochish deganlar. Nega? Chunki o'sha safdagilarning ma'naviyatini o'ldiradi u. O'zimizda aytgandek bir buzov podani buzadi. Ana shu hammaning ma'naviyati so'nadi o'shani qochganini ko'rib. Demak, qochganini ko'rib ma'naviyat so'nyaptimi? Demak, hujum qilganini ko'rib ma'naviyat ko'tariladi ham-da. Shuning uchun jangda insonga ana shu sabablar bo'ladi, ya'ni urushishga undaydigan. Va yana jangda inson jangga kirdi degani o'ldi degani ham emas odatda. Ya'ni mana Xolid ibn Valid umr bo'yi jang qilib oxiri to'shakda o'ldi. Radiyallohu anhu. Va yana jangga kirganda insonga dunyoviy manfaat ham ko'ziga ko'rinadi. Ya masalan, jangda yengish kofirlarni va shundan keyin insonga qattiq bir xursandchilik kiradi. O'ziga sig'may xursand bo'ladi, yengdik deydi, Alloh akbar deydi. Va uni ortdan keyin insonga keladigan dunyoviy ne'matlar, g'animat bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? U narsalar ham insonni ko'plarda masalan jangga undaydi. Lekin mana odam qarang, zolim podshoh oldiga turgan. Qo'lida qurol yo'q uni. Uning quroli tili faqat. Chunki Rasululloh hadisda fa'amrahu va nahah deyapti. Amr ma'ruf nahy munkar qilyapti podshoh oldiga turib.
İkinciden onun etrafında hiç kimi yok. Yalnız o'zi. Uchinchidan deyarlik o'lishi tayin bo'ladi u. Podshoh oldiga turganda. To'rinchidan mana bu narsada unga dunyoviy hech qanday g'araz yo'q. Hech qanday uni ortidan kelayotgan unga bir g'animatmi, uni ortidan kelayotgan unga keyin bir katta bir mukofotmi, u narsalar yo'q unga. Haqni qabul qilib qolsa yaxshi, lekin qiyin. Shuning uchun mana hozir o'ldirgan deyapti-da, o'shanga tayyor bo'lib borgan u. Ana shu uchun buning darajasi buyuk qilinyapti. Bu inson darajasi buyuk qilinyapti. Mana shuni tushunsak endi men bir nuqta qoladi yana masalada. Shahidlik bizda ikki xil bo'linadi. Oxirat va dunyo hukmidagi shahidlik, faqat oxirat hukmidagi shahidlik. Oxirat va dunyo hukmidagi shahidlik mana bu jangda ma'rakada bo'lgan odam. Ham dunyoviy shahid, ham oxirat shahidi deyiladi. Ya'ni uni yuvilmaydi, uni kafanlanmaydi, shu turishligicha ko'miladi. Bu dunyoviy hukmdagi shahidlik va oxiratda ham shahidlik. Ammo mana bu inson esa zolim oldiga turib haqda aytgan o'ldirilgan inson esa u shahid, lekin oxirat hukmidagi shahid, dunyo hukmida bu yuviladi, kafanlanadi. Oddiy bir musulmon singari ko'miladi, janoza o'qib, ya'ni. Farqi shunda yana. Endi savolning ikkinchi qismiga kirsak, agar hozirgi kundagi aloqa vositalari orqali zolim podshohga xabar yetkazsa, keyin uni o'ldirsa shunga tushadimi deganda, bu narsada illat bitta. Illat ya'ni o'shanga sabab bitta. Nima bo'lganda ham zolimga haqda aytish. Agar haqiqatda shu narsa hosil bo'lsa, u haq xabar zolimga yetib borsa, eshitsa va shundan keyin bu insonga biror yomonlik qilsa, o'ldirilsa, Allohdan umid qilamiz, shahid deb, ya'ni. Chunki o'sha ma'no bu yerda ham bor. To'g'ri, unchalik emas, lekin bor baribir. Chunki zolimning oldiga turganda insonni ko'plarni kerak bo'lsa, til aylanmay qolishi ham mumkin. Telefon oldida o'tirib yoki internet qarshisida o'tirib gapiraveradi, lekin haqiqiy zolimning oldiga borganda qo'rqib til aylanmay qolishi mumkin. Shuning uchun farqi bor, men yo'q demayman. Lekin agar o'ldirsa, oqibat umid qilamiz o'shanga qo'shilishligini. Chunki almar ruma aman ahabba. Kishi yaxshi ko'rgan kishi bilan birga bo'ladi. Siz modomiki shunday bir zolim podshohni oldiga turib haqda aytadigan insonlarni yaxshi ko'rib, o'shalarga o'xshashlik uchun shu ishni qildingizmi? Inshaalloh o'shalar bilan birga bo'lasiz. Ikkinchidan, chunki hozirgi zamonda bu zolim podshohlarni oldiga yetib ham bo'lmaydi-da. Ular oldiga yetishligiga imkon bersa ekan, ularni oldiga borib gapirib, shunaqa qilib unga haqda aytilsa, ularni oldiga yetib bo'lmaydi. Imkon bermaydi. Shuning uchun bu hadisda kelgan martabani yo'qotib yubormaymiz biz. Hozir imkon yo'q u martabani. Hozir shuning uchun indamay yuraverish kerak deb bo'lmaydi. O'sha ma'no, o'sha ma'no. Ana shuning uchun bir zolim podshoh oldiga turib haqda aytgan insonni o'rniga tushadi deb bilamiz. Agar amr ma'ruf nahy munkar qilsa, bu nuqtani biz yaxshi tushunib olishimiz kerak. Amr ma'ruf nahy munkar uchun o'ldirilsa, ya'ni odamlar hozir shunchaki masalan shikoyat qilib chiqadi. Odamlarning shikoyati shu dunyosi. Bizni svetni olib qo'yding, gazni olib qo'yding. Bizni bir vatangado qilding. Bizni hammaga qul qilding. Ukamni qamading, akamni qamading. Shaxsiy g'arazlar bular. To'g'ri, haqqingiz bor, men haqqingiz yo'q deganim yo'q. Haqqingiz bor, talab qiling. Lekin hozir bu masala o'zining shaxsiy g'arazi uchun bo'lmaydi. Uni amr ma'ruf nahy munkar qiladi. Ya'ni siz hozir zolim podshohni oldiga turib sevitimni ber, gazimni ber desangiz, akamni qamoqdan chiqar, ukamni qamoqdan chiqar desangiz, bu narsada siz zolim podshohga faqat mana shu o'zizga yetadigan va o'ziga o'xshaganlarga yetadigan manfaatni gapiryapsiz. Eng katta huquqni unutib qo'yapsiz. Zolim podshohni oldiga turib, siz tavhiddan da'vat qiling uni. Ana shu darajada sizga amr ma'ruf, haqiqiy amr ma'ruf nahy munkar bo'ladi. Tavhiddan boshlang. Ha, men tushunmaydi-ku meni desa, sizga qiziq emas u. Inna alayka illal balag.
sizni meze faqat yetkazish. Firavun tushunarmidi mana? Yoki Firavun ko'pchilik aytadi hozir, xom xayol qilma, befoyda bu ishlaring deydi. Xo'p. Haqiqatda befoyda ham deydik. Lekin Firavun Alloh taolo bilardiki Firavun bo'lib o'ladi. Shunga qaramasdan Musa alayhissalom nima dedi? Izhab ila Firavun, innahu tagha. Bor Firavun oldiga, bu haddan oshib ketdi bu dedi. Mana qarang. Va hatto ki aytdiki qula lahu qawlanayna. Borganingda unga bir yaxshilik bilan tushuntir dedi. Shoyat eslatma olib qolsa. Tushuntir dedi. Chunki birinchi marta unga kelayotgandi-da haq. Lekin haqda aytsangiz, aytsangiz qabul qilmasa, faqat unga yalinib yolvoraver degan emas. Hammasini o'zini urdi bor. Ana endi qisqasi aytmoqchimanki, sizga u qiziq emas, iymon keltiradi, iymon keltirmaydi. Firavunga ham mana firavunlik bitilgandi. Lekin baribir bor shunga dedi. Alloh taolo yetkiz dedi. Toki unga hujjat yetsinda ertaga menga aytmabdilar deb yurmasin. Jahannamiy bo'lsa lihlaka man halaka an bayina. Halok bo'lsa dalili bilan qo'shib halok bo'lsin. Oyahya man hayyan bayina. Yashasa ham dalil bilan ustiga hujjat qoyim bo'lib dunyoviy hukmlarda ham hujjat qoyim bo'lgan bo'lib yashasin. Bular men unga hujjat qoyim bo'lgan bo'lmagan demoqchi emasman, yana bu masalaga kirishmaymiz. Qisqasi bu aqidaviy mavzu. Hujjat qoyim bo'lish bo'lmaslik masalasida batafsil ma'lumot kerak bo'lsa, mana aqida darslari silsilasiga murojaat qilasizlar. Shuning uchun aytmoqchimanki, odamlar faqat o'ziga zulm qilganligini gapiradi, lekin eng katta zulmni unutib qo'yadi. Alloh taolo oyatda aytgandek, inna shirka la zulmun azim. Shirk eng katta zulm. O'shani aytish kerak avvalambor. O'sha agar aytilsa, qolgan zulmlar keyin tuzaladi. Agar o'sha zulm tuzalmasa, qolgan zulmlar tuzalgani sizga foyda bermaydi. Bu mavzu Alloh subhanahu va taolo Qur'onda ko'p o'rinlarda buni, ya'ni zolim podshohga qarshi turishlikni gapirgan. Masalan, Alloh taolo Musa alayhissalomning safida qo'shib zikr qilgan. Va qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula robbiyalloh faqad ja'akum bil bayyinati min robbikum. Sizlar bir insonni robbim Alloh degani uchun o'ldirib yuborasizlarmi deb Fir'avnning o'zini xonadonidan bir inson turib Musa alayhissalomni himoya qilgan. Sizlarga robbilaringni bayonot olib keldi degan. Buni hozir Alloh taolo da'vati uchun Musa alayhissalom safida zikr qilyapti. Va xuddi shuningdek sahibu Yasin, Yasin surasida kelgan inson ham وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ. Shahar chetidan bir inson yugurib keldi, "Ey qavm, payg'ambarlarga ergashinglar" dedi. Ular keyin u insonni qatl qildi, qiladi xulil janna, u insonga esa jannatga kir deyildi. Vallohu a'lam.